Ki kursatıp yap, internet yıldızı oku alamam dedi. Kiyin, ne sebepte siz bu işte miyim, mecburla yapsız, mi halal miyim ben deysem ki şu, bahar bu şunlar sen şarmanda, eğer dedi, şarmanda en çok işte haklamasın dedi, şu işte kılasın dedi. Bar indi mine deyip, yani mal, bu şunlar sen min kısamam, mine deyip, indi avramakya, avramakyan kızları, ayalı, azap çek yaptı, onun için uzur sorayım ben. Lakin kızları uzun az, deyken, şu rasmlarını kursatdı yana qilmayman deganimda keyin oxir yana dinovga olib kirdi. Bir 3 kun, 4 kun o'tyapti. Misol endi yuvinishga kirdim banniga endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, yuvinishga kirdim. Biz turgan uyda bannisini eshigi zamoga ishlamasdi. Katta uylarda turardik, ichkarida edi. Ishlamasdi. Keyin aytdilar, yuvinishni yuvinayotgan paytim o'qdan videoga olgan ekan meni, eshikni ochib videoga olib, yalang'och turgan holatimni videoga olgan, yuvinayotgan holatimni. O'sha ishini qayta-qayta qildiraverdi menga. Bu kishini ustidan ariza yozaman degan, arizamni ham to'xtatdilar. Arizani yuzib men bar vijdonim qiynaladi. Men o'sha narsalarni to'g'ri qilganman, o'zim qilganman. O'zim 22 yoshda. Men 2021-yil oylar taxminan shu oylarda Dilafruz ismli qiz ayolning qo'lida ishlab boshladim. Ya'ni farzandlariga, lyankalik bolalarga qara boshladim. Dino tumanida uyida qara boshladim. Dilafruz opa esa o'zi Sho'rchi tumanida salonda ishlar ekan. Salonda ishlayman. Men bolalarimga qarab tursangiz bo'ldi deb menga aytdi. Oyliklarini kelishdi. Keyin men shu nimadan qarab boshladim. Bir oylar dinoruzda qaradim bolalarga. Keyin iyul oylarida ko'chib keldik. Sho'rchi tumaniga ko'chib keldi. Meni har kuni borib kelish xarajatim qoplamayapti deb ko'chib keldi. Keyin ko'chib kelgandan keyin men bolalarga qaradim. O'qish yana shu salonga borib kelaverdi. Keyin ancha vaqtdan keyin Dilafruz ismli shu Dilafruz opani o'zi menga bir narsa, bir gapni aytdilar-da, men dedi birovga dedi, tilla bo'yicha shug'ullanaman, tilla magazinlarim ham bor dedi. Keyin tilla magazinlarim bor, salonlarim bor dedi. Keyin men ishondim. Aytyapti, bir klient chiqdi deyapti, uyiga olib borib berish kerak ekan deyapti. Siz meni o'rnimda, men ishim chiqib qoldi, siz olib borib bering. Men gaplashib qo'yganman hamma narsani deyapti. Keyin xo'p dedim men. Xo'p dedim, keyin xo'p degandek keyin o'zi ham men bilan bordi keyin. O'zi ham men bilan o'sha tanimayman endi kim o'zi taniydimi yo'qmi bilmayman. Keyin bordik, siz ham tushasizmi men bilan birga kirasizmi dedimki, yo'q dedim, men mashinada ichiga tushaman, o'tiraman dedi. Men kelganimda aytmang dedi. Siz o'zingizda men hamma narsani gaplashib hal qilib bo'lganman telefonda dedi. Keyin xo'p dedimda, shunday mana shu narsani shunday berasiz, pulini hammasini gaplashib bo'lganman, pulgacha olib chiqib berasiz. Keyin men shunday o'sha sepchkani, ya'ni ayollarga tegishli sepchkani ana qildim. Sepchkani olib borib berdim va olib borib berdimda faqat keyin pul oldim. Olib borib berdimda pulini oldimda, keyin mashinada o'tirgan Dilafruz opaga olib kelib berdim pulini. Olib kelib bergandan keyin uyga ketdik. Kechki payt uyga ketdik. Keyin Dilafruz opa meni telefonimda gaplashgandi o'sha opa bilan. Keyin menga telefon bo'lyapti ertasi kuni. Aytyapti, tillalaring gapdi, soxta chiqdi. Bunday deb menga baqirib so'kib ketdilar. Keyin qanaqa tilla tushunmadim deb Dilafruz opaga aytdim. Keyin ha, kecha borib bergan tillamiz bo'yo dedi. Keyin xo'p dedim. Nimaga soxta deyapti desam, keyin u ayol bilan urushib ketdi, men narsam soxta emas, unday bunday dediki, men u kishi bilan o'chirib, so'kishib ketdi-da o'chirdi telefonni. Keyin men Dilafruz opaga aytdim. Nimaga bu dedi, tilla soxta deyapti dedim. Keyin soxta emas, unday bunday dediki, bo'ldi dedim, bundan keyin dedim, bu ishingizga aralashmayman men dedim. Keyin xo'p dedi. Keyin oradan bir 3 kun, 4 kun o'tyapti. Misol endi yuvinishga kirdim banniga, endi qo'pol bo'lsa ham aytaman, yuvinishga kirdim. Biz turgan uyda bannisini eshigi zamoga ishlamasdi. Katta uylarda turardik, ichkarida edi, ishlamasdi. Keyin
aytdilar, men shuni yuvinayotgan paytim u opa eshikdan videoga olgan ekan meni, eshikni ochib videoga olib, yalang'och turgan holatimni videoga olgan, yuvinayotgan holatimni. Keyin menga yana shu taklif, men xuddi mana shunday men telefonda gaplashib qo'ygan va undan tillani olib berasiz, unda ham ne dedi? Deb pulini olib kelasiz dedi. Keyin men aytdim, men boshqa o'g'ishni qilmayman. O'tgan safarga menga yetadi desam, aytdilar. Keyin menga bir videoni ko'rsatdi. Shunday videoni ko'rsatyapti, mana video deyapti, sen deyapti. Keyin men videoga olgan ekan chindan ham. Keyin aytyapti, agar deyapti, menga men aytganim qilmasang deyapti. Tarqatib yuboraman internetga, mahallangga, uyingdagilarga ko'rsatib deyapti, internet yulduzi qilib yuboraman dedi. Keyin nima sababdan siz bu ishni menga majburlayapsiz? Men qila olmayman desam ham, keyin shu baribir o'sha narsani sharmanda, agar sharmandan chiqishni xohlamasang dedi, shu ishni qilasan dedi. Keyin bo'lmasa men tegishli joylarga aytaman deganimda menga nima deydi? Pichoq bilan tarmashib ketdi. Pichoq bilan tarmashib ketdi, aytsang dedi, o'ldiraman dedi. Keyin aytsang o'ldiraman dedi. Xo'p dedim. De keyin bordim o'sha joyga, yana xuddi o'shanday olib bordim. Pulni olib boryapman, tillani olib boryapman. Olib kelyapman, pulni olib kelib, Dilafruz opani qo'liga beryapman. Har doimgidek u men bilan yana boryapti-da, mashinada ichida o'tiribdi. Tushmayapti o'zi. Keyin shunday bo'ldi-da, yana shu rasmlarni ko'rsatdi, yana qilmayman deganimda, keyin oxir yana Dinovga olib keldi, Qumqo'rg'onga, Sho'rchiga, shunday bo'ldi. Olib kelib, o'sha ishini qayta-qayta qildiraverdi menga. Keyin aytaman, uydagilarimga aytaman, yo tekshi joyga aytaman deganimda urdi, so'kdi, rossa urardi, so'kardi. Keyin aytganim qilmasang, videolar qayta-qayta ko'rsatardi, sen shunday qilaman, unday qilaman deb. Keyin qildim bir kun shu Dinovlik bir qizga anoq qildik. Xuddi shunday sepchikani berdik, sotdi, ya'ni Sho'rchiga kelib olib ketdi u qiz. Sho'rchiga kelib olib ketdi, ertasi kun keyin ana deyapti, soxta chiqdi deb o'zi Sho'rchiga ariza bergan. Milsaxonaga ariza beryapti. Ariza bergandan keyin, ya'ni men Dilafruz opa Milsaxonaga boryapmiz kechqurun. Dilafruz opa shunday chiqarib qo'yapti-da, keyin Milsaxonadagilar endi borgandan keyin muomala qilib so'rash kerak-ku baribir fuqarolarni. Shunday borganda uji savolni beryapti-da, men o'sha narsani qilganim yo'q, men narsam emas deganimda, u meni keyin shunchalik urdi, o'sha Milsaxodimi, ya'ni Erkin aka meni shunchalik urdi, sen qilgansan, sen ishing bu deb urdi. Keyin yo'q, men emasman deganimda, keyin yana bu yuzimdan ham tarsaki tushirdi. Keyin qo'lidagi sepchika bilan urdi, zanjir bilan. Shunday shunday deysan deyapti. Keyin xo'p, unda shunday shunday dedim. Men dedim, Jasur aka shunday deyapti-da, shunday hamma aytdi, shu kishi qilgan deysan. Keyin men Milsaxonaga tergovga kirdim, shular qilgan dedim. Lekin ayollarini aytganim yo'q, ayollarini aralashtirganim yo'q. Lekin ayoli ham, o'zlari ham, qizlari ham buna bu narsa bo'yicha umuman aloqasi yo'q-da o'zi. Keyin shunday bo'ldi-da, keyin tergovdan chiqardi meni. Tergovdan chiqardiki, keyin nima qilishni bilmadim. Tergovchi aytyapti, sen deyapti, Orom bilan deyapti, ko'rishmaysan ham, uchrashmaysan ham, tergovda nima gap so'z bo'lganini aytmaysan ham deyapti. Keyin Dilafruz opa aytyaptiki, buni deyapti, baribir Oromni oldiga boradi, unda emni deyapti-da. Buni o'zlaringiz himoya qilingizlar, o'zlaringiz ushlab turingizlar deyapti. Keyin men aytdim, men dedim, bo'ldi, hech kimga hech narsa demayman dedim-da, chiqib ketdim qo'rqqanimdan. Keyin oradan 1-2 kun o'tgandan keyin, ancha vaqt o'tgandan keyin oxiri endi baribir odam vijdoni qiynaladi begona odamga, endi begona bo'lmasa ham menga endi qilmagan, yemagan somsasiga pul to'lash, birovga tuhmat qilish menga yoqmadi. Bu kishini ustidan ariza yozaman deganda arizamni ham to'xtatdilar. Ariza yozma dedi, men ishingni hal qilib beraman dedi. Keyin xo'p dedim, ketdim uyga. Shu masala kelish, faqat endi hozir o'zim ko'zim bilan ko'rib bilib yuribman, men ham shunday yuribman, endi baribir vijdonim qiynaladi. Men o'sha narsalarni to'g'ri qilganman, o'zim qilganman, lekin o'sha narsani o'zim majburan qilganman, o'zimni xohishim bilan qilmaganman. Avvalambor endi meni deb, ya'ni mayli o'sha narsani men qilsam ham,
Mine de Avramak'ın kızları, ayolu azap çekiyordu. Onun için özür soruyorum ben. Doğru, onların rosa kıynaldı. Lekin uşanlar sana bir günah hazır ayolları ne muşlap durdu. Bana indi kinçalik bilsem hazır kızlar ne çıkarırken eken, kızları özünü asıp eken. Şimdi bulmadım, biz hemen cöyge bağırdık. Tek işte cöylerge müracaat kalı yaptık. Onlar bizge yordam bir olma yaptı.